Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Mana Bakuda, Ozarbayjonga keldik. Bakuga qarab ketyapmiz. Rahmatullohi va barakatuh. Mana bu bolani qarang. Bizni Dahanani ham qishlog'imizni чисто копия. Biz yurishni qarang. Alaykum rahmatullohi va barakatuh. Mana. Mana. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Rahmat kelgandik. Hozir ochilur. Rahmatullohi va barakatuh. Mana shu yerdan Bakuga qarab ketyapmiz. Xudo xohlasa. Inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana fanta. Va Ozarbayjonni uylari mana. Daryo. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana shu yerga keldik. Mana kema. Chiroyli qilib hamma joyda chiroyli qilib. Va rahmatullohi va barakatuh. Mana Turkistonga keldik. Burada mana katta masjid. Masjiddamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana Xudo xohlasa Eronga yetib keldik. Alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana Turkiston Ahmad Rasaiyni ziyorat qilib, ana shu yerga mana masjidga keldik yana. Mana Bakudan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana Turkistonni ziyorat qilib, Ahmad Rasaiyni ziyorat qilib chiqib, Eronni Meron degan joyga qarab ketyapmiz. Xudo xohlasa inshaalloh. Mana Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana Baku, Qozog'iston, mana daryoni qarang. Alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Shu yerlarga yetib keldik. Mana Tojikiston. Alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana shu yerlarga yetib, shu yerlarga ziyorat qildik. Eron. Shu yerlarga yetib keldik.